juvon kiprigi bilan kirpi ovlaydigan darajada go'zal edi ha haddan ziyod xushro'y ta'rifga til lol tomiri kavkaz tog'laridan suv ichadi o'zi aytgan bobo momolari asitin men unga kavkazda asitinlardan o'tqazib pirog pishirolmaydi deganimda shu shu o'ziga yaqin olib qolgan e he bunga ham ancha yillar bo'ldi men ochgan firma qarorgohi aynan mana shu nufuzli restoranga taqalib turar o'rtasida birgina devor bor edi nariyog'i xorij beriyog'i o'zimizning boyyu badavlatlar ish bitimga muhr urilgach qo'ltiqlashib shu yerga kiramiz ishbegi eshik oldida bizni kutib oladi doimo qo'li ko'ksida yuzida qandaydir alam qorishiq kulgi zohir bu savlatdor kimsa bizni restoranning alohida go'shasiga yetaklaydi o'n o'n besh chog'li mehmonga mos xosxonada esa bir qoshiga qirq qurbon so'rab saltanat paydo bo'ladi davlating dovrug' ursa devlar dirillab jillar jirillar ekan chin gogolning dekanka qishlog'i oqshomlarini o'qib boyligingga insu insujin sug'ursa dovu doskang uzoqqa bormasligini keyinchalik tushunib yetdim a mayli bu boshqa hikoyaning ozig'i hozircha o'zimizning restoranga qaytaylik xullas restoran ahli ishxonam eshigida o'zim tugul soyamning bir qismi ko'rinib qolsa ham yugurgilab kelib ta'zim qilardi ha aytdimku idoram restoranga bachpis deb kunora kirardim har gal yonimda ikki uch nafar sen zo'rmi men zo'r o'ynaydigan boyvachchalar ularning tomida tog'ora tang'illab aqliga alif begonadur ehtimol lekin cho'ntaklari cho'g'ni o'chirar darajada edi kunora chin bazm kunora jin bazm gohida restoranning egasi ham paydo bo'lib qolar bo'lar bo'lmas vaysaqlikka ham xo'p semiz qorinni ushlab silkinib silkinib kular qovoq angorida og'iz emas chu'q yaltillagan o'yiqcha paydo bo'lardi bu o'yiqchaga mohir usta tilla tishlarni o'ta noziklik bilan terib chiqqanga o'xshardi o'siq qoshlari ostida sovuq yiltillab turgan nigohlarida nafrat va g'azab yonishini ham his qilardi qissiq uning qorni o'ynoqlab og'zi kulardiyu ko'zlari yovuzona yiltillardi ana shuda xuddi google tarflagan pul bandi jinning qiyofasi qarshimda namoyon edi bu yerda birgina saltanatning chehrasi boru borlig'i tabiiy edi nazarimda beg'ubor ko'zlarida insoniy bir yorug'lik chaqnardi tabassumi ham yoniq va taftli kavkaz tog'laridan taqdir toqozosi bilan bu yerlarga adashib tushib qolgan mukammal bu lolagun chehrada o'z g'urur va qadriga qalqon bo'ladigan qat'iyat ham zohir edi davroningning dami qaytsa doirang dang'illamaydi nog'orangning narasi bir pulga yaramaydi degichida rahmatli katta enam ishim teskari ketdi qayerda xatolik o'tdi keyinchalik anglab yetdim boyliging bog'i yashnagach atrofingdagilar pashsha chivinday guvillarkan kun kelib shu bog'ni sovuq urgach ularning birortasini topolmay qolasan ehey atrofimdagilar kim edi nahotki nahotki ular tepamda uchib yurgan faqat bol shiramga qo'ngan pashshalar edimi deb boshingga mushtlaysan ammo foydasi yo'q xullas ikki yil taftish qilishdi idorama idora yurib ovora bo'ldim topganlarim tutday to'kildi arzimas bir kamchilik topilsa o'nta xato tarqaldi bir xatoga yuz kamchilik qo'shildi xudoga shukur sinmadim lekin sinadi kim sinadi hayot o'zimni o'zim uzum sinadim yaratganning ajrimi ham bor ekan yana ichimda bir qat'iyat o'ti yondi lekin oldingi yo'limdan yurmaslik uchun o'z o'zimga so'z berdim shundoqham ko'chalarning boshi berkligini anglab yetgan edim 5 yil xorijda bo'ldim tadbirli va sabrli bo'lishni o'rgandim sen boylikning xizmatkori emas boylik senga xizmatkor tobe yo cho'ri bo'lishi pul degan narsa senga bo'ysunishi lozim ekanligini his qildim shu aqidani anglab yetgachgina ko'zim ochildi ha mayli qo'y endi gapni cho'zmay sen yozishing mumkin bo'lgan hikoyaning qiziq joyi ana endi boshlanadi qani boshladik xullas men poytaxtning chekka bahavo qismida kompaniya ochib ish boshladim zavod qurish uchun kredit oldim uch yilda ishim o'nglandi kunlarning birida o'z o'zidan saltanat yodimga tushdi sakkiz yil bo'lyapti o'sha restoranga qoramni ko'rsatmaganimga balki ishdan bo'shab ketgandir oldingi bosar tusarimni bilmay qolgan pul quturtirgan kezlarimdagi jazava o'ti so'nib hayot degan donishmand sipo sipoyilikdan saboq bergan pallada ham o'sha o'ziga xos restoranni ko'nglim tusayotganini his qildim odamzodning ko'ngli qiziqda aqling yo'rig'iga yurgisi kelmaydi shuning uchun üçün... ko'ngil ko'ngilda restoranga borish istagi ko'ngilning ishiga ag'dardimda ishxonadan chiqdim meni tanisharmikin uyga kelib eski tuski kiyimlarimni kiydim ko'nglimning tubiga allanuuchuk o'ynoqi bir rejani tugib o'zimcha huzurlandim oynavand binoning burchakkinasidagi bo'sh stolni mo'ljallab qadam tashladim ulkan zalning oxiridagi o'sha hashamatli xonaga ko'z qirimni tashladim xuddi oldingiday muhit o'sha musiqa o'sha sirlilik o'sha dabdaba faqat kamina faqir pastak oradan hech qancha vaqt o'tmagan hammasi kechagiday edi bu yer band ho anavi joy bo'sh dedi qirra burun qora qoramag'iz ofitsiyant qiz avto angorim va egnimdagi g'ijim pijim kiyimlarimga bepisand boqib qayerga o'tiray menga shu yer yaptı, da bu yerni doimiy egalari bor ofitsiyant gapni qisqa qildi ana o'rtadagi bo'sh stolga boring cherkib qo'ya qoldi endi bordim o'tirdim ahyon ahyonda zal to'riga ko'z tashlayman ana o'sha savlatdor ishboshi hamon qo'li ko'ksida pildirab kelyapti men ich iç ichimdan bir to'lqin mavj urdi unutmabdi odamgarchilikni unutmabdi qayoqda u menga parvo ham qilmadi yonimdan pishillab o'tib ketdi da restoran ostonasida paydo bo'lgan darroz kimsaga tavozayu takalluf etib yetaklab o'sha xosxona tomon boshladi ha darvoqe yonimdan o'tayotib menga g'alati qarash qilib qo'ydi haligi qirra burun qiz yana qarshimda bo'y ko'rsatdi xo'sh nima buyurasiz saltanat hozir ham ishlayaptimi agar mumkin bo'lsa saltanatni chaqirib bersangiz qiz menga hayrat bilan tikiladi insasi qotadi yuzida qiziqishmi ajibsinish alomati yoyiladi uni nima qilasiz odami bor nariyoqqa qaraydi saltanat opam bilaman nariyoqqa qarashni siz borib meni ko'rsating keladi u kelishi kerak deyman qat'iyat bilan qiraburun qoramag'iz qiz xosxona tomon zipillab ketadi kazo kazolarning tanavul go'shasi eshigi ochilib ish boshi haligi savloddor ko'rinish beradi menga ijirg'anib qarab turdi da yugurdak qizga nimadir deb tirjaydi ofitsiant ham o'qlangan kamondaygina tarang tortilib qarshimda tebrandi agar adashmayotgan bo'lsam hozir keladilar ensasi qotadi yelka uchirib qarshimdan g'oyib bo'ladi endi bu yog'ini eshiting ishonasizmi u kelyapti men qaltiroq bosaverdi qo'llarim barmoqlarim titraydi titroq urgan qo'llarimni stol tagiga yashirama o'sha o'sha sollanib yurishini ko'r chehrasida nim tabassum tim qora yulduz quvslarida o'sha otash qilt etsang kiprigi bilan urib yiqitgudey adil qaddiga yarashiq tor yashil ko'ylakda boshida qizg'ish qalpoq yashil bandli atirgul deysan ha ha kulma nega kulasan boshimni egib oldim nega ham chaqirdim a baribir ko'nglimda gurullagan o'tni aql shamoli o'chira olmaganidan o'kindim keldi bosh ko'tarib unga qaradim qo'llarimni bazur stol tagidan oldim hamon qaltiraydi u menga bir soniya tosh qotib qarab turdi yuzida lahzalik seskanishmi qo'rquv -qor hissimi yoyilganday bo'ldi so'ng yana jilmaydi siz sizni tanidim dedi allanechuk men unga termulib qoldim u ham endi taajjub iskanjasida edi ah, nima xohlaysiz biror narsa buyurasizmi dedi mehribonlik bilan shu ah, shu yarimtagina tovuq ellik a ah, yo'q yuz ellik gram o'tkirroq ichimlik yarim bo'lak non bering dedim tutilib g'ijim ko'ylagimning cho'ntagidan plastik kartamni olib uzatdim uning un un ko'zlarida g'amginlik tuydim menga achindi zal to'ridagi xosxona eshigi oldida esa haligi barsanki menga o'qirayib qarab turibdi so'ng bosh chayqab tirjayib qo'ydi zum o'tmay saltanatlikopchada qovurilgan butun tovuq salat kattakin stakanda limma lim to'la konyak keltirdida o'sha olislarda qolgan davru davronimga esh beg'ubor tabassumni darix tutmadi oling osh bo'lsin plastigingiz raqamini aytmabsiz ha mayli emas men uning ortidan angrayib qoldim restoranda allaxiyol bo'lib chiqdim botinimda hayajon o'tib gurullar ayni dam kayfiyatim chog'idi kompaniyadagi yordamchimga zarur topshiriqlarni berib keyingi hafta ishga chiqishimni aytdim o'rinbosarim bilan qo'ng'iroqlashib dushanbagacha ishni boshqarib turishni buyurdim ertasiga yana restoranga bordim soch soqolga tiq tegmagan kiyim bosh o'sha o'sha avtoda aftodahol bu gal oyoqda shippak kechki nonushta payti bo'lgani uchun odam kavchum edi birov menga hayrat bilan boshqa birov achinib qarardi joy yo'q dedi ofitsiant men to'g'ri bufetchi juvon qarshisiga borib bir qultum ichimlik buyurib tik turib sipqordimda bo'sh stollardan birining yoniga borib kursiga cho'kdim tepamda ofitsiant hozir bo'ldi meni turtkiladi bu yer band hozir odamlar keladi menchi men odam emasmanmi dedim ovozimni balandlatib zum o'tmay ikki qo'riqchi yigit ikki qo'ltig'imdan olib restoran tashqarisiga olib chiqib qo'ydi negadir ich iç ichimdan huzurlandim nima qilarimni bilmay oynavand eshikka qaradim ishonasizmi eshik ochilib saltanat chiqib keldi ko'zlarida yosh g'iltillaydi lablari qimtinib boshi irg'agan qo'yi qo'limga pul tutdi mana buni oling taksida uyizga boring eh hey, xudoyima bundayin hayot qursin bu yerga tushlikdan sal oldinroq keling boshqa paytlar odam ko'p bo'ladi men men sizga qaray olmayman iloji bo'lsa ichmang tashlang ichishni u boshqa gapira olmadi eshikni zarb bilan ochib o'zini ichkariga urdi men meni butun vujudim alanga olib so'rrayib qolaverdim restoranning orqasida burchakda daraxt tagida haydovchim kutib turardi holi jonim tang ahvolda mashina tomon yurdim shanba kuni uydan chiqmadim tunni ming bor azob bilan o'tkazdim uyqu kelmadi mecha qoqmadim ichimda bir olamli isyon o'ynardi kimga nimaga bilmayman o'zimni o'zim -uzum tahqir va iztirob oloviga tashlagan edim bu olov saltanatning mehri va samimiyati tufayli yana gurullardi to'rt tangasi bor telba tentakka topilgan tavozayu tavollo oddiy insonga topilmasligi kambag'al yo'qsil kelganda muzlab qoladigan restoranu ohangjamo joylar ayniqsa anavi kasbi koriboylarning tovonini yalab tuxumini uqalashdan boshqa yaramaydigan barzangi ishboshi singari nusxalarning dimoq firog'ligi jon jonimda o'rtardi to'g'risini aytsam dunyo shunday yaratilgan lekin insonning yuzi yodi qadri qayerda qoldi axir men o'sha restorandagilarning allasidagi azizi to'rvasidagi mayizi edimku yaxshiyam saltanat bor edi bu dunyoda u men uchun barcha odamlar uchun o'lmagan o'zini asrab qolgan mehr <mikir> timsoliga aylangan edi yekshanba kuni tushlikdan oldin yana bordim restoranga burchakdagi kursini tanladim shu topda yonimdagi barsangish boshi lapanglab keldi ha o'sha bir paytlar qarshimda uchib qo'nib poyi patak bo'ladigan tuxumyaloq kimsa ov menga qara sen o'zingni kim deb o'ylayapsan sur buttdan zum o'tmay tunov kungi ikkita qo'riqchi paydo bo'ldi alamli jilmaydim chiqasanmi yo irg'it irg'ityoin dedi barzanga zalda nimadir taraqlab ketdi o'girilib qaradim qo'lida likopcha tutgan saltanat tik qotib turibdi teg tegmanglar unga uni men chaqirdim tegmanglar boshqa kelmaydi men o'rnimdan turdim saltanatga jilmaydim shart burilib restorandan chiqib ketdim ey do'stim ana shunaqa gaplar mana kepib qoldik mana shu restoran eshigini oldiga borib to'xtat xorij rusumidagi oynalari tim qora ikkita hashamdor mashina restoran eshigi qarshisida to'xtadi orqa ulovdan qu'ruqchi yigitlar otilib chiqishib bizning mashina eshigini ochishdi sobir ikkimiz mashinadan tushdik qorday oppoq ko'ylak qop qora qimmatbaho italyan kostyum ship kiyib galstuk taqqan qaddi tik boshi mag'rur sobir oshnamiz eshik oldida qimir etmay turardi men yonida ortimizda ikkita shotiri restoran eshigini dev sifat kimsa ochdida sobirga bir qarab qo'yib orqaga tislandi sobir labi burchiga sigaret qo'ndirdi zal to'riga qarab shaxt bilan yurdi ortida biz o'sha xosxona tomon yana bir barzangi men uni ishboshi ekanligini tusmolladim. qo'li ko'ksida biz tomonga qarab pildarab kela boshladi ro'paramizga yetkach, og'zini baqaday ochib karaxt bo'lib muz ha sen hali ham shu yerdamisan o'smoqchiladi sobir sen bizga xizmat qila olmaysan. boshlig'ingni chaqir qani sur berdan arsangi bir tislanib kursiga o'tirib qoldi sobir to'g'ri xosxona eshigini borib ochdi keng va shinam jilvagar yop yorug' xona o'rtasida did bilan tuzalgan stol tepasida eshikka orqa o'girib u bu narsalarni taxlayotgan adilqat juvon bizga o'girilib da sobirga ko'zi tushishi hamonu qo'lidagi likopchani yerga tushirib yubordi e he tarifiga chindan ham hech bir yozuvchi so'z topolmaydigan esni og'dirar darajadagi go'zal bir xilqat qarshimizda haykalday qotib turardi saltanat dedi sobir ovozi qaltirab mana men keldim u juvonning qo'lidan tutib to'rttaga kursiga o'tqazdi bugun siz shu yerda o'tiring biz xizmat qilamiz faqat asitin pirogidan boshqa hamma narsani buyurishingiz mumkin ha inson timsolidagi parivash hamon sobirdan nigohini uzolmas tig'i piyron kipriklari orasida yosh halqalari aylanar edi